Bismillahirrahmanirrahim. Akalar videolarimizni boshlab oldik. Birinchi bo'lib mana sizlarga sotilganlardan ko'rsatamiz. Shu ekanlarni qarang, ana shunaqalar 3.5 dan 4 tasi baraka bo'libdi akalar, dastlabkasidan ketyapti. Xo'p akalar, bo'lmasa biz sekin videolarimizni boshlab, mana shu qatordan sizlarga chiroyli qilib video so'nkalarni qilib beraveramiz. Birinchi bo'lib o'sha sotilgani bor ekan, ishni tayyor yuklab yashagan ekan, o'shani sizlarga ko'rsatdik. Bugun 27 yanvar sanasiga videolarimiz tayinlayapti akalar, sizlarga qo'ldan kelgan chiroyli qilib video so'nkalarni qilib beramiz bugun. Akalar, bu jonivorlar qaranglar, bular qanaqa, arashanmi bular aka? Narxini hech bilmay aytyapsiz bularni aka? 1 milliondan kami bor. 3 ta kami bor. Savdo bo'ldimi bular aka? 27 hammasini bitta joyga. O'pdim hammasini oladigan ekanlarsa chepcha yo'l qilib beramizmi aka? Jonivorlar qaranglar, go'zalligini akalar. Bir 2 yoshgacha tushmagan shekilli. Qo'zi jonivor. Telefon nomini qo'yamizmi qizlar akalar? Nechchi aka? 91 de? 206. 76 76 kodi nechchi aka? 91 de ekan akalar. Jonivorlar qaranglar, boqadigan akalarimizga. Xo'p, 2 4 6. 6 ta yana bundan bormi yana? Xudo xolasa uyda bor ekan akalar. Telefon qilaverasizlar zarur bo'lsa. Jonivorlar chiroyli narsalar ekan. Akalar, bo'lmasa mana sizlarga boqadigan akalarimizga yemga tayyorlari, yengin semiz ekanchilar, mana shu qo'chqorlarimizni ko'rsatdi. Xo'p, Akmal Chopon akamiz, aka, obunachilarga salom aytib qo'ying. Hammaga salom. Lakni bosinglar, ayting aka. Lakni bosinglar akalar, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xo'p, qaysilar sizlar aka? Bularmi, naryadilarmi? Nechta olib keluvdingiz? 50 ta ko'rdim, tugatdim. Zo'r-ku. Olib kelgan ekanlar, tugatdilar. Xo'p, qo'chqorlar nechta bilan aytilyapti aka? 3.5 dan deyapti. 3.5 dan. 3.5 million kam bor. Tanlab olish akalar. Trivez nechi kilodan nechi kilogacha bular aka? 70-65. 70-65 kilo atrofida ekan akalar. Yoshlari hali qo'zidan endi 2 yoshgacha ekanda. Endi buzadi. Aha. Optimiga nechi pul qilib berasiz aka, qo'yg'usi yo'qmi? Optimiga 3 milliondan kam bor. 3 milliondan kam bor. Telefon nomerlarini ayting aka. 93lik. 303. 37-07 akalar. 60 kilodan 70 kilogacha ekan trivezlar akalar. Qo'chqorlar kimdan ekan? Mana ular oyoq qo'li uzun qo'chqorlar ekan. 2.5 dan bo'lishi tushib berilmaydimi? Tanlab olsa ham o'shundan ketaveradimi? 20 ta 30 ga 5 ta 10 ta oladigan akalarga. Telefon nomerini qo'ying aka. 2594. Ayting. 94lik 249. 249. Nechta kilodan nechta kilogacha bor aka bular? 60 kilo pilus deyaptilar ekanmiz. Ular ham o'sha vaqt tomonidan, Surxondaryo tomonidan kelgan qo'chqorlar ekanlar, bular hammasi. Xo'p, narxlari katta qo'chqorlar ekan. 18 sizlarga mana mana shu tomonidan, endi Qirg'izistondan kelgan qo'chqorlarimiz ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Xudo sizlarga. Bu ikkita chiroyli qiziqqan akalarimiz bor, mana shuni olib sizga nomerlarni qo'yib beramiz. Mana joy shuni suvda bo'lyapti, yo baraka bo'libdi akalar. Sotdingizmi uni? Sotilgan. Savdo bo'lyaptimi aka? 3 million 100 ming so'm savdo bo'lyapti. Narxlar nechi pulda aka bular? Narxi optimiga oladigan akalarimizga. 3 million 33 ta kam. 3 million 300 dan. Qirg'izistondan kelgan, to'g'rimi? Qirg'izistondan kelgan. Hozirgi savdosi ham 3 million 100 ming so'm berilgan. 3 million 100 ming so'm. Tanlab olish kerakda. 33 dan kam bor, to'g'rimi? 3 million 300 dan kam bor. Telefon nomerini ayting aka. 90lik. 302 50-40 akalar. Yelchi garantiya bor, xudo xolasa aka. Yelchilarga garantiyalar bor. Kelaman ikkita chiroyli narsaga. Kamo chiroyli narsalaringiz nechi puldan ekan aka? Go'zal narsalar. 3200 dan deyapmiz. 3200 dan. Kami nechi pul aka? Kami endi kelasan. Kami kelsa savdo bo'ldimi bular? Yo'q, savdo bo'lgan yo'q. 12 dan shekilli. Ha. Qirg'iziston bo'ladi. Xo'p, nechi puldan qilib berasiz? Bo'lish aka. U 2 ash 2-ni oladigan akalarimiz. 2800 dan qilib beriladi. Kelishadigan onasi bo'lsa aloqaga chiqardi, kelishasizlar. Bular nechi puldan aka boqadiganlar? Bular hozir bu yerda 10 ta aka. Aha. 10 olsa nechi pul qilib berasiz? 10 10 boqadigan akalarga. 26 dan beramiz. 2600 dan tushib beradigan onasi bormi? Kelishamiz. Telefon nomerlari nechi aka? 93lik. 323. 323. 42-40. 42-40 bular sizdanmi? Bular kattaroqmi? Bular nechi puldan aka? Bular 2800 dan qilib beramiz. 2800 dan. Dastakasi bilan kelishadigan onasi bor buni ham. Kelishtiramiz aka. Baholasa kelishlar aka. Xo'p, sizlarga bir qator shartlarni chiroyli qilib ko'rsataman. Bular sizlardanmi aka? Narxi nechta bilan aytilyapti aka? 32 dan kam bor. 3200 dan kam bor. Veslari ham yaxshi ekan jonivor. Nechta kilodan nechta kilogacha bo'ldi aka?
60 kilo yukarısı bulur ya. Trivis 60 kilo tepe desem bulur ya. Telefon numarı da at ya. 290 300. Necha oxiri? 85-86 degan akalar. Bu badan joylar qo'ylarimiz bor ekan. Sekin sizlarga o'sha voha tomondagi qo'ylarimiz ko'rsatamiz. Akalar, sizlarni o'quvchilarni ko'ringlar. Suvda bo'lyapti hozir. Mana ko'rsatganlarim ichidan 5'te en katlarını ajratishda ishlar suvda bo'lyapti akalar. Hurmatli obunachilar, yangi ko'rayotgan obunachilarim so'rayapti. Manzilimiz qayerda? Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida kombinat o'rtin qo'y bozoridan yo'lamiz. Tanishtiragina o'zboringiz yana sizlarga narxlar chiroyli qilib tanishtirib o'tamiz degan. O'rtin bozor shanba kuni kechgacha bo'ladi, akalar. Hozirroq qo'y kiradi. Yakshanba kuni abidgacha bo'ladi bozorimiz. Mol qo'y hammasi kiradi, akalar. Abidgacha bo'ladi bozor. Akalar, sizlarga boqadigan qo'ylarimizdan narxlarni tanishtirib o'taylik. Bu qo'ylarimiz, boqadigan qo'ylarimiz ko'p kiritdi bozorimizga, akalar. Donog'atlar. Mana, gramajlardan ham so'rab olyapti. Oxirlarda ham narxlarni sizlarga chiroyli qilib tanishtirib o'taylik, akalar. Bu boqadigan qo'shqonlarimiz kelib. Bular narxlari nech? Nima aka, salom. Narxlar 3 milliondan kam. 3 milliondan kam bor. Kami bor. Kami bor, akalar. Trivis nech kilodan nech kiloga chiqadi bular, aka? Trivis shu 60 kilo bo'lsa kerak. Aha, 60 kilo atrofida bo'lsa kerak, deyaptilar akam. 60 kilo atrofida. Xo'p, yosh 2 yoshga chiqaryaptimi, aka? Ha, 2 yosh. Aha. Telefon nomerlari ayting, aka, qiziqqan obunachilarga. Telefon nomerlari 93'lik 479 471 aka. Buni nech bilan aytishyapti? Bular 3.5 dan aytishyapti. Bular 3.5 dan bulardan nisbatan boylari uzunroq olgan ekan. Endigin tish buzgan ha menimcha. Yo'q, bular ham buzgan yo'q. Bular ham endi buzadim. Bulardan oylikka katta ekanda, demak, to'g'rimi? Shunaqami? 2 oylik. Aha, 2 oylik o'rtagan farqini qaralar ekan. Xo'p, do'xos aloqaga chiqsa, nay kelishtirib berishadi. Manzil Toshloqda aka. Ha, manzil Devon. Manzil Devon ol degan ekan. Yechlarga do'xolingiz garantiyalar bor ekanlar. Xo'p. Sizlarga qaysini ko'rsatayman? Mana mashinadan ko'rsatsam. Buni yengilidan ko'rsatmayapsiz ko'tgan akalarimizga. Hozir buni yengilidan ko'rsatamiz akalar. Oy, ta qo'shqonlar, zo'r sevinmoqdaman. Xo'p, bor, sizlar chiroyli qilib ko'rsatgan. Buni yengil qo'ylar nech bilan o'tkazibdi, aka? Mashinasi, aka, mashinalari. Hammasi. Bitta olamadigan akalar. 22'den şu veriladı mı? Hamasını olsa 2'den otu verersin mi aki? Yok. Haması ki, kelişeli. Yok, 22'den. Telefon numarı da ayeti yani. Telefon numarı da ayeti. 91. 671. 93, 94. 93, 94. Mazıl taşlarda telefon kulurası ile akeli. Daha olası. Dastak yakı verersin haması ki? Dastak yakı verirler. Ooo. Bu koçkolları kalede. Allah'sız koçkolları. Canavarlar karede ekele. Selamun aleyküm. Peki. Kaçın beyansın. Siyimsiz. Hop, nakli ne çoğundur? Hop, gebleş ettik yani kerimiz. Ekemiz. Uçkolları karede de yıkkoğun ekelemiz. Gel Ahmet Piyas'la bokkan ekelemiz.